kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 81 test vodorod ftorid va ozondan iborat gazlar aralashmasidagi moddalar mos ravishda 1.02 butun nol darajasi yigirma uchta va 0.72 ko'paytirilgan n daraja n avogadro dona neytronga ega bo'lsa gazlar aralashmasining maляр massasini hisoblang gram taqsim molda demak gazlar aralashmasining malar massasini hisoblash kerak bu uchun gazni gazlar aralashmasini massasi va moli kerak bo'ladi bularni neytronlari orqali topamiz Xo'p. vodorod ftorid vodorodda demak neytronlar yo'q ftorda esa 10 ta neytron bor neytron bu atom massadan protonlar sonini ayirish bilan topiladi demak vodorodni protonlari bitta atom massasi ham 1. va ayirsam 0 chiqadi o'shai uchun vodorodda neytron 0 ftorn demak 19 to'qqiz ftor to'qqizinchi element demak tartib raqami 9 protonlari ham 9 ga teng bo'ladi o'sha uchun 10 ta neytron bo'ladi ftorda vodorod ftoridni bir 10 ta neytron bor xuddi shunday qilib ozonni topamiz topamizdemak uchta kisloroddan iborat kislorodni massasi 16 tartib raqami 8 har bitta kislorodda 8 sakkiztadan neytron bor uchta kislorodda 20 to'rtta neytron bor endi ushbu sonlarga e'tiborimiz qaratamiz bu protonlarni soni demak vodorod ftoritda bir butun ikki yuz to'rt o'n darajasi yigirma uchda neytron bor ekan buni moylini topish uchun olti butun nol ikki o'n darajasi yigirma uchga bo'laman olti butun nol ikki o'n darajasi yigirma uch bu n avogadro avogadro soni bu yerda de demak avogadro sonicha zarracha saqlaganda bir mol bo'lardi bunga bo'lsam nol ikki chiqadi demak nol ikki mol neytron bor degan bu neytronlarni soni edi nol ikki mol neytron bor vodorodtoritda nol ikki mol neytron bor endi ozonni hisoblaymiz hisoblashimiz shart emas ozonni chunki nol yetmish ikki ko'paytirilgan en avagadro degani nol yetmish ikki mol degani chunki har bitta en avagadro bu bir mol degan ya'ni olti butun nol darajasi yigirma uç, bir moldagi zarrachalar soni demak ozon 0.72 mol degan. Ozonning tarkibida 0.72 mol neytron bor degan bu yerda endi 0.72 mol neytron bo'lsa massasi qancha bo'lishini biz bilmaymiz lekin 24 ta neytron bo'lgan paytda massasi qancha bo'lishini bilamiz Xo'p. massa bilanmas hozir birinchi mol topaylik osonroq bo'ladi Xo'p. 0,72 bo'lgan paytda moyli qancha bo'lishini bilmaymiz lekin 24 ta neytron bo'lgan paytda moli 1 e. yani, mol bo'ladi demak molini topamiz Bu yerda ham xuddi shunday nechi mol bo'ladi 0,2 bo'lgan paytda lekin 10 bo'lganda biz bilamiz 1 mol bo'ladi shu yerdan klarni qiymatini topamiz ya'ni mollar chiqadi demak bu yerda chiqadiki nol butun mol vodorod torid 0,02 mol. A, ozon esa nol butun nol uch mol chiqadi demak nisbat ikkiga uch desak bo'ladi nol butun nol ikkiga nol butun nol uch degani ikkiga uch nisbatda gazlar aralashmasini nol nisbati chiqdi nol ikkiga nol butun nol ikkiga nol butun nol uch endi gazlar aralashmasini malyar massasini so'ragani uchun yaxlitroq nisbat mollar nisbatini olish mumkin ho'p ikki mol vodorod ftorid va uch mol ozon mana shu nisbatga to'g'ri keladi ikkiga uchga vodorod ftoridni massasi yigirma demak yigirmani ikkiga yi ko'paytirsam 40 gramm bo'ladi plyus ozonni bir molni massasi qirq sakkiz uchga ko'paytirsam demak bir yuz qirq to'rt gramm bo'ladi demak ikkalasini umumiy massasi bo'ldi bu bir yuz qirq to'rt plus qirq bir yuz sakson sakkiz bir yuz sakson to'rt gramm umumiy mol bo'lsa besh mol ikki mol va uch mol demak besh molga bo'lsam aralashmani bir moli qancha massaga to'g'ri kelish chiqadi ya'ni o'rtacha molar massa aralashmani maяr massasi chiqadi bu yerdan o'ttiz olti butun sakkiz chiqadi demak javob Б вариант пуля.